Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimiz a'zolari sizlarga ushbu yangilik naborda ko'rsatamiz. Bu qassob nabor bo'lgan. Ruchkalarini shisha dastadan o'zimizni plastikdan qilganmiz. Lezvalari relsdan ishlangan. 4 dona pichog'i bor. Bitta boltasi. Boltasi ham qo'y qassoblarga juda ham tushadi. Katta mollarga ham chopaverasizlar. Xudo xolasa. Qo'lad rasmini tushirib, chiroyli qilib ishlab qo'yganmiz. Baquvvat qilib ishlangan. Teri pichog'i bor. Kichkina go'sht o'rg'aydigan pichog'i, uzun pichog'i, bitta bo'g'iz deydigan pichog'i. Jig'olarni ham qora qilib tayyorlab qo'yganmiz. Yozdirish kerak bo'lsa, chiroyli qilib yozdirib beraveramiz. Kim qiziqtirsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Dastavkani 1 kun, 2 kunda qilib beramiz. Uzoqroq bo'lsa bir 2 kun, 3 kunda bo'ladi.